O'sha o'tgan shu bilganligim. Men birov olgandim. Ma'lum edikku, hozir uchrasangiz ko'rib beradi. Qilib beradi. Ha, ammo chiqqan yo'q mahalladan, to'xtab turibdi. O'sha ta'minotchi telefon qilib Endi ta'minotchi tushuntirasizda, endi chiqsaki qilib beradi. Kalit 705 bu hozir men ma'lumot tayyorlab qo'yaman. Keyin qochdik. Ahmadga ketdik. Ha, sizniki nima? Bizga o'sha 312-parol bo'yichada. Bog'chami? Yo'q. Tadbirkorlik. Yatirdi. Bormi? Bor, endi ko'rsatdim hozir. Shu ma'lumotnoma berdim. Hali kun наоборот davom tushgan bo'lgan. Shunga hozir dollarli aytuvdingiz, o'shanga qiziqib turibman. Dollarli 12%, garov qo'ysangiz, yaqinda sizniki. Men yatidi. Yaqindiga 25 000 dollar maksimalni beradi. Lekin menda hozir garovga yo'qda mashina. Garov bo'lmasa iloji yo'q. Ha, garovga qanchaga, garovsiz qanchaga chiqib berasiz? Ana shu sizga 312 tushadi bir yilda 100 milliongacha bo'ladi. 100 milliongacha. Ha, undan oshiq bo'lmaydi. Bu garov bormi, haligi nimasi yo'qda? Hali.